Assalomu alaykum, hurmatli Rasul Metal obunachilar, qadrli obunachilarim, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok tarmog'ida meni kuzatuvchi azizlar, sizlar uchun mana отработка pechkamiz haqida to'liq ma'lumot aytib o'tamiz. Buni qanday yoqadi, qayerlarga yoqsa bo'ladi, qanday holatda yoqsa bo'ladi, batafsil bugun tushunib olasizlar. Xullas, marli qo'ydik, bunga ko'p quymash kerak. Ko'p quysangiz to'lib qoladi. Mana shu holatda bo'lsa, mana qani yorug'roq qilsak. Oddiy o'zi asli, batafsil tushuntirib qo'yapman. Oddiy marlini chayasizlar, bunga ko'p quymaysizlar g'aladoniga. Bu yonib olish kerak. Yoqaveramiz. Xullas, yoqamiz. Buni ochmaymiz, moyxonasini ochmaymiz. Yaxshi yonib qizib olgandan keyin buni tiqib qo'yamiz. Hamma yo'g'ini yangi materialdan qilib qo'ydik. Moyxonasi 1 litrga moslashgan bunisi. 3 soat, 4 soat yonadi xudo xohlasa. O'tgan yil o'zim sinab yoqqanman. O'ta past issiqlik beradigan holatda 4,5 soat yongan. Shundan xulosa qilib turib 3 soat, 4 soat deb sotyapman. Xudo xohlasa yolg'onchi bo'lmayman. Yana bir ertagami bir video qilib yana sinab ko'raman. Mana shu holatda yoqib olasizlar. Boshidacha shunaqa ishlar bo'ladi. Mana. Qizib olgandan keyin ochasizlar. Bunga kimdir aytsak ham to'ldirib bunga quyib qo'yapti-da, bu turbasi yoqib ulgurmayapti, to'lib qolyapti bu. Shuning uchun bunga moy quymanglar dedik. Hozir 100 grammi, 200 grammi, qancha buni grammi? 100 gram. 100 gram adashmasam, mana shuni quyib sinaymiz, mana shu qanchalik darajada qiziydi, nima bo'ladi, ovozlari qanaqa, tutunlari qanaqa, qayerga yoqsa bo'ladi, nimalarga yoqish kerak, nimalarga yoqmash kerak, tartiblarini mana shu videoda aytib o'taman azizlar. Oxirigacha ko'rsanglar xulosa qilib olasizlar. Shu holat bo'lsa, shumi endi? Shu holat bo'lsa, shu 3 soat, 4 soat yonadigan holat bo'ladi xudo xohlasa. Mana ko'p ochib yubormash kerak deb juda ko'p aytyapman. Mana ko'p tomib ketyapsa, ligirovka qilib olasizlar, tomchilatib. O'zi 1 kun, 2 kun yoqib ko'rsanglar, tushunib olasizlar. Boshida jicha yoqmagan odamga, tushunmagan odamga bu qiyin bo'ladi. O'zi qo'lingiz kelib yoqayotganlar bor, video tashlab berib. O'tgan yilgi klientlarimizga ham sotyapmiz, Xudoga shukr. Kimdir aytyapti, endi bizga jicha unaqa botyapti bu gaplar, har xil gaplar kommentariyalarda, Facebook ijtimoiy tarmoqlarida, TikTok, Instagramda har xil gaplar bo'lyapti. Biz mana shu sohadamiz. Temir sohasi ko'proq mutaxassisligimiz, mana shu bozorda savdogar tadbirkormiz biz. Mana kech bo'lsa ham sizlarga video qilib yoqib ko'rsatay deb qo'yapman. Temirni tushunamiz. 14 yilgi temir purishimiz. Xudoga shukr, ustoz ko'rganmiz. Ustozimizdan 10 yil deganda duo olganmiz. Demoqchi bo'lganim, buni tushunamiz. Shu 10 yilcha oldin, agar andijonliklar bizni kuzatayotgan bo'lsa, 10 yil oldin shu bozorimizni boshida bitta tog'a bo'lardi. Shu tog'a ishlab chiqargan. Bu narsani kimdir aytyapti. Bo'lishi mumkin. 20 yil, 30 yil oldin ham bu narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Rossiyada obunachilarimiz bor, katta tog'alar yozishadi Facebookdan. Bo'lgan bu narsa deydi. To'g'ri bo'lgan. Lekin hozir zamon o'zgardi. Ancha o'syapti, tadbirkorlar hamma sohada chiroyli bo'lyapti, qotib qolmayapti. Yildan yilga, kundan kunga o'zini ustida ishlayapti. 2025-yil hozir. Xudoyim bilimini berdi. Bizga yaqin davlatlarda bu bo'lmagan bo'lsa, biz ko'rgan bo'lardik. Oldin bo'lgan, katta trubalardan qilib turib, 1-2 litr moyni mana shu tagiga quyib qo'yishgan, u xohlagancha yongan. Keyin ekonomikasi ham, haligi boya aytdim, trikotaj bozorni oldida bitta tog'a bo'lardi. U tog'a hozir ham tirik. 100 dollardan qilib sotardi. Shunda 2 soat yetardi, 2 soat, 2,5 soat yetardi. 1 litr отработка moyimiz 2 soat yetar edi. Shunda "O", derdim. Endi bir kun kelib mana shuni bilimini beribdi. 2024-yil ishlab chiqarishni boshladik. Buni qilguncha sakkizta, 10tani brak qildik. O'zi asli buni to'rtburchak profildan qilingan. Buni ham videolari turibdi o'tgan yilgilarni. O'zimizda qanday boshladik, tashlab qilmaymiz ham degan paytlarimiz bo'lgan, boradi deb, temirimizni qilaveraylik deb. Yo'q, mayli, mana bo'ldi, biz niyatimizga yetdik. Katta ish qilmadiku, lekin bu narsani yoqib, maza qilib rahmat aytayotganlar bor, ayniqsa avtoservisdagilar, teplitsa, ishxona, qorovulxonalarga ishlatishyapti akalar, jo'jaxonalarga, tovuqxona, dakan boqadigan akalar so'rayapti, hammomlarga ham qo'yib ishlatishyapti. Uyga bo'lmaydi deganimizni sabablari, tagi yer bo'lgani yaxshida, qo'qqis mana cho'g' bo'lib ketadi. Mana necha minut bo'ldi hozir? 6 minutu 41 sekund bo'libdi. Уже boshlandi, mana issig'i qo'lni kuydiradi. Свет ni o'chirchi, qani, cho'g' bo'ldimi? Videoni uzmadim, ko'rdinglar, 5-6 minut bo'ldi. Uyga bo'lmaydi deganimiz sababi, shu 1-2 metr atrofini cho'q qilib yuboradi. Hozir bu qizaradi. Bu 1-2 metr aylanasini cho'q qilib yuboradida, bo'ldi, yoqib qo'yadi. Cho'q qilib yuboradida, yonuvchan narsalar bo'lsa, tutashib ketadi. Pardalar bo'lishi mumkin, ko'rpa to'shak bo'lishi mumkin, bola chaqalar kelishi mumkin. Shuning uchun men uyga tavsiya qilmayapman, uyga yoqmayapmiz. Shu ishxonalar bo'lsa, atrofi beton, sovuqda ishlayotgan akalar, mana Rossiyaga sotdik, Qozog'istonga sotdik, Qirg'izistonga sotdik, Xudoga shukur. Endi bitta ikkita bo'lsa ham sotdik. Tojikistondan ukamiz keldi, Patardan o'rganib ketdi. U bola ham kelib bir kun mehmon bo'ldi Andijon shahrida. Demoqchi bo'lganim, bo'lganda ular kelmagan bo'lardi, olib ketmagan bo'lardi. Hop, savollar, yana boshqa savollar bo'lsa, aytasizlar, kommentariyada yozinglar, yana aytaman kam ko'sini. Uyga nimaga bo'lmaydi deganim sababini aytdim menimcha. Bu cho'g' bo'lsa, atrofini qizdirib turadi, tutashib ketib yong'in bo'lishi ehtimoli bor. Endi har xil holat bo'ladi, ko'rmasdan yo qorong'ida bunga tegib, buni bir tepib og'anatib yuborsangiz, polda bu yonishi mumkin. Bu og'anab ketsa yo bo'lmasa mana qayerdandir tomib, masalan, nimadir bo'lib, mono moy tushsa, buni o'chirish qiyin. Suv bilan o'chmaydi, suv bilan, turpoq bilan yoki qum sepsangiz o'chadi, yo bo'lmasa biron narsani yopib turib, havoni yo'q qilib qo'ysanglar, o'chadi. Demoqchiman, uyga yoqmaganinglar yaxshi. O'zi uyga sotsam yaxshi menga, masalan, 100ta odamdan 99tasi uyga so'rayapti. Shu men bittasi uchun ishlayapman, shuning uchun uyga bo'lmaydi. Lekin ishxona, atrofi beton bo'lgan, sovuq zak bo'lgan joylarga qo'yib ishlatsanglar, maza qilib, duo qilib ishlatasizlar. Расход iga kelsak, shu 1 litr moyimiz 3 soat, 4 soat yonadi. Mana ovozini ham ko'rishinglar mumkin. Necha minut bo'libdi hozir? 9 minut bo'libdimi? Jicha ketasi. Mana holati. Bu haligi pilik vazifasini bajaradi. Shamni, shag'amni, hamma viloyatda har xil gapiradi. Qo'ygan marlimiz oxirigacha yonib ketmaydi, chunki nam bo'lib pilik bo'ladimi? Oldin yoshligimizda nima bo'lardi? Bunday burasa, pilik bunday chiqardi, yoritadigan. Nima edi? Ustida lampasi bo'ladi. Senlar davringda yo'q, meni yoshligimda bor edi. Xullas, lampadan bunday burasa, latta chiqardi, kerosinmi, moy bo'lardiyu tagida. Shuni vazifasi shamchiroq. Shunda, xullas, mana shu latta bo'lardi shunda ham. Shundan olingan bu narsa. Nima uchun uni qo'yiladi, nima u, bilmagan ham ko'p, tushunmagan ham. Qizardimi? 10 minutda qizarmadimi hozir? Qizartiraylik, ko'raylik. Nima qilsa qizaradi? Uni ochsa q'izaradimi ko'proq? Yo, ochib ham ko'raylikchi, qani banada o'zimiz ham. Internetga qizarganini qo'yib sotyapmiz u, yo 1 soatdan keyin qizaradimi, yarim soatmi? Ko'proq sirli bo'lsa, 2 qoshiq отработка ni shunday ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, yetkazib oladi. Pastiga ulanib ketaveradi tomchilanganda. Ichini ko'rib. Lekin baribir ko'p ochishni tavsiya qilmaymiz. Sababi ovoragarchilik bo'ladi. Mo'rini tozalash kerak. Tutuniga kelsak, o'tgan yilgidan ko'ra kam. O'tgan yili rosa qora tutun bo'ladi, shunda ham sotganmiz. Endi yildan yilga o'zgaryapti. Qani tutuniga yaqinda. 10 minut, 11:30 nechi mana. Mana tutuni. Bu qancha pechga qizigan sari shuncha tutuni kamayadi. Qani ko'ryaptimi? Mana. Endi tutun chiqadida, o'tin yaxsiz, ko'mir yaxsiz ham bundan battar chiqadi. Boshida buruqsab chiqardi. Kimdir ziyon bo'layapti, bir narsalar, endi har xil gap ishlab turgan odamni to'g'risi miyasiga anaqa bosar ekan. Bu foydasidan ham deb birarda bir to'xtatib qo'ygim keladi. Birarda bir yoshi katta odamlar qorovulxonalarga yo servislarga telefon qilib, aka qilib bering desa, endi qilib berasiz ekanda, nima deysiz? Qo'llab-quvvatlab kommentariyalarni yozib, bos gazini Rasul desanglar, Xudo xolasa hamma yo'q iloji bor ekan, inson qilganda inson qilar ekan. O'tgan yilgidan ko'ra ancha chiroyli qildik bu pechkamizni. Mana kimdir aytayapti, ko'p obunachilarim ichida butun dunyodan bor mutaxassislar. Suvga yonadigan qilsang ham bo'ladi Rasul deyapti. Sen qilasan, bos gazini deyapti. Chertojlarni aytishyapti. Endi kuchaydi. Jicha ochsa kuchayar ekan. Bitta cho'q qilamiz endi mana shu videoni tugatmasdan. Endi buni ochmasdan cho'g' bo'lsa qiziqda hammaga, buni ochib qo'ysa rasxod ko'payib ketib qoladi. Buni eng qizig'i rasxodi, mana shuncha gapni gapiryapman, rasxodi zo'rligi uchun gapirtiryapti. 3 soat, 4 soatligini hali qilmaganman. Kimdir qilganman bor desa ko'rsatsin, ko'raylik. 3 soat, 4 soatligi hali bo'lmagan. Ha, svetni o'chib chiqizardimikin? U narigini ham o'chirchi. 13 minut qizarmadi, 13 minutga. Lekin issiqligi qay yoqda hammasini. Issiqligi kuydiradi. Qog'oz olib keldi, qog'oz. Mana shu yerdan issiq kuy chiqarishdan. Uni ushlaydigan emas, cho'g' bo'lib bo'ldi. Videoni uzmadim. 14 minut bo'ldi. Tepasi. Asosiy yeri bu yeri mana. Eng cho'g' bo'ladigan yer. Soat qanchadir, hech yo'q, yarim soat, 1 soat o'tgandan keyin qizishni boshlayveradi. Xonanglar masalan isib ketadi-yu. Isib ketganda o'chirib qo'yaverasizlar, moyni ozgina qo'yib. Hali oshiqcha rasxod kerak emas. Bu temiru issig'i turaveradi. Hammomlarga yoqmoqchi bo'lgan akalarga Unga nam suv tushmagani yaxshi. Suv tushsa, tasir tusir tisir tisir etib haligi g'ashga tegadi. Tunuka to'sib qo'yasizlar yo bo'lmasa atrofiga g'isht terib qo'yasiz. Tunuka zo'r. Tunukani bunday tashlab qo'ysanglar, anaqa лист lardan bo'lsa, tashlab qo'yasizlarda, лист ni qizitaveradi. Icha suv sepib qo'ysanglar, пар bo'ladi. Пар chiqib, hammomda maza qilib. Yana nimalarini aytmadik buni? Bir yo'la aytib, mana shu videoni tugatib qo'yaylik. Tutunini aytdik. Moyxonasini aytdik. Yana nimasi bor? Ha, turbasidan keyin ko'pchilik turbadan ham issiqlik olaman deb harakat qilyapti. Kimdir 5 metr, 10, 15 metr chiqarib yuboryapti turbasini buni. Bu xato. Qancha oson chiqib ketsa, tutun oson chiqib ketsa, shuncha oson yonadi. Bu cho'zilgan sari, bu turbani uzun chiqarsanglar, qurum bo'lib qoladida, baribir issiqlik bermaydi. Iloji boricha kalta chiqaringlar. Mana uni o'zi ham yetkazib yuboradi. Buchi 1-2 soat yonib tursa, mana shundan chiqqan issiqlik ham yetadi. Xo'p, доставка larimiz, заказ bersanglar, yozib qo'yamiz. Ism ham, ismini, qayergaligini yozib turib, o'rab olib qo'yapmiz. Masalan, bo'lyapti sodasi. Kimdir ishonmayapti, kimdir ishonyapti. Qo'limga kelsa beraman pulini deganlar ko'p bo'lyapti. Bizni shopirimiz yo'q, hali yo'lga qo'ymadik. Taksi bor, mana bozorda taksilari bor. Pitakka bor deymiz. Masalan, Samarqand shopiri bilan mana egasini nomeri gaplashtirib qo'y deyman. Gaplashtirib qo'yadi. Xizmati bor uni ham. Pitak bilan katta mashinalarni pitagi bilan biz turgan joyni kilometri ham yaxshila kilometr bor. Shu yerga borib shopir bilan договор qildirib qo'yadi. Shuni hisobiga 2 yo'l kira bo'ladi. Vohalarga 100 ming so'm, 150 ming so'm atrofi olib ketyapti. Masalan, bitta shopir olsa, kecha xursand bo'ldim. 150 ming, 200 ming pulingiz ketadi, xolos dedim. Taksist ukamiz 75 ming so'mdan bittasiga gaplashibdi. Hali bitta odam olib ketibdi 3-4 ta yerni joyini. Narxi o'ynayveradi. Men eng oshig'ini aytaman. 200 ming so'm bo'ladi oshib ketsa hamma taksi xizmati deyman. Lekin tortishamiz shopirlar bilan. To'g'ri kelganiga bermaymiz. Nomerlarini olib qolamiz. O'zi bilan gaplashtirib qo'yamiz. Shuni xizmatiga bitta pechkaga taksisimiz 50 ming so'm oladi. Tomchilatsanglar o'ta cho'g' bo'lmaydi ekonom variantida, lekin issiqligi мощный bo'ladi. Ko'pchilik cho'g' bo'lishiga qiziqyapti. Katta joylarga ham bitta kichkinani qo'yib qo'ysanglar, u bo'lmaydi. Katta joyga ikkita, uchta yoqqan yaxshi. O'rtacha men esimda qolgani, o'tgan yili servisga berganman, avtoservisga, Andijon shahriga. Xursand bo'lib telefon qilgan bolalar kurtkada ishlayotgandi. Endi sovuq bilasizlar, qishda qor yog'yapti, qishda o'rtasi. Kurtkada avtoservisda ishlayapti bolalar. Uch tomoni beton, oldi salafan. Rasul deb xursand telefon qilyapti, xursand bo'lib ketganman, shu esimda qolgan. Bolalar kurtkada ishlayotgandi, maykachan ishlayapti, otangga rahmat degan yeri esimda qolgan. Ha deb 8ga 4 yo 8ga 5 joy. Tepasi ham ja baland emas, endi avtoservis. Shundan hisoblab olganman. Bor yana 8ga 6 joyga yoqing. Uni ham issiqlik beradi. Undan ko'pini bizdan talab qilmagan yaxshi. Teplitsalarni bilmayman. Teplitsani jicha ozroq gradus ketar ekan, u teplitsaga ja issiq bo'lishi shart emas ekan. Teplitsaga boringlarni 10 ga 10 desak bo'ladimi? 10 ga 10 joyni isitadi desak. 6 ga 15 joyni isitadi. 6 ga 15 isitgan. Plus 5 gradus bo'lsa yetadi deyilgan. Plus 5 bo'lsa yetadi yo deyilgan masalan deb qo'yganimizdan keyin javob berishimizni anomal sovuq bo'lib qolishini ham hisobini olish kerak. Chunki salafanda u teplitsa. Bitta sovuq bo'lsa bu pechkani. Aytaylik, 10ga 10 joyda теплица bo'lsa, 10ga 5 deylik balkim, o'rtacha yetadi, xudo xohlasa, ana shu sovuq holatga. Lekin havo o'rtacha bo'lib tursa, yetaveradi. Katta bitta olib, yoqib ko'rishni tavsiya qilamiz, o'zlariga tanlovni qo'yamiz теплица chi akalarimiz. Свет bitta o'chirchi, qizigandir balkim, 20 minut bo'ldi. Ha, qizidi, cho'g' bo'ldi. Ono свет ni o'chirsak, to'liq ko'rinadida. Mana uni cho'g' bo'ldi, lekin ozroq bo'ldi. Biz ma'dan ko'proq ochib bermadikda, mana shu эконом variantda cho'g' bo'lishi. Mana, cho'g' bo'ldi, bir qaricha yeri cho'g' bo'ldi. Video uzilmagan, hatto uzilmay gapirib turibman. Akalar, savollar bo'lsa, yana beringlar. Menimcha, ma'lumotda aytdim biz shekilli hammasini. Zakalat beringlar yo pulini tushirib beringlar desak, ko'pchilik ishonmayapti. Sababi internetda ko'p pand yeyapti. Men onlayn bunaqa savdo qiziqmayman, kelgan odamga savdo qilaman bozorda. Tadbirkorlar ham ketdi, sizlar uchun video qilaman deb turibman hali ham. Hamma yo'q, Beki robotlar ham Ahran akalarga aytib, hammasi taniydi. Sababi birinchilardan bo'lib ish boshlaganmiz bu bozorda. Video qilmoqchiman deb qoldik. Sohamiz temir purishlik, mutaxassisligimiz сварка sohasida ham ishlaganmiz, tajribamiz bor. Mana shu bozor, do'stlar. Erinmay ko'rganinglar uchun rahmat. Duo qilib qo'yasizlar agar yoshi kattalar, musofirdanglar. Rasul Metal bos gazini desanglar, biz yana ham ishlaymiz, xudo xohlasa. Ozgina bo'lsa ham foydali ish qilishga harakat qilamiz. Kimgadir bu narsa arzimagan narsa bo'lishi mumkin, kimgadir zo'r narsa bo'lishi mumkin. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Rasul Metalga obuna bo'linglar.